Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlarga Nasim Xolov kanalimga xush kelibsizlar. Do'stlar, bugungi yangiliklardan menimcha internet portlayapti prosta. O'sha Asal Xoniyni o'lib ketgani va Jahongir Otajonovni orqasiga ketgani bo'lyapti. Endi shu o'rinda meni ikki og'iz gapim bor. Jahongir Otajonov haqida ma'lumotlarni eshitgan bo'lsalaring kerak. Qanaqadir 5 ta, 4 ta inson boshiga xalta kiygizib, oborib qayerlargadir o'sha yalang'och qilib, ya'ni nakalina qo'yib, orqasiga bir nimalar tirashgan, bir nimalar qilishganmi, bilmayman. Bu narsani o'zi ijtimoiy tarmoqda chiqib aytdi, ya'ni orqasiga kimdir yoki tegizishganmi, xullas bir nimalar bo'lib o'tdi. Endi bu o'rinda da bu hozir aytishim mumkin da, buni qanaqa tizimlar qilyapti yoki boshqa yer qilyapti da, bu prosta bo'lmagan narsa. Bu hatto prosta shantaj bo'lishi ham mumkin, do'stlar. Prosta shantaj. Bu meni lichni fikrim. Hatto Jahongir Otajonovni menimcha hech kim hech narsa qilmagan. Bu meni taxminim. Prosta bu yana bir PR-larda, yana ikkinchisimi, uchinchisimi, yuzinchisimi bo'lsa kerak. Asosiy mavzu, do'stlar, bu Asal Xoniy bo'lyapti. Meni achchig'im chiqqani, barcha ijtimoiy tarmoqlarda hozir jippillagan, ana hozir o'zini bosar tusarini bilmay qolgan, yaxshi yomonni, oq va qorani ajrata olmaydigan ba'zi bir insonlar haligacha Asal Xoniyni duo qilish bilan kun o'tmoqda. Kommentariyamizda bizni ham haqorat qilishdi. Da, o'lgan insonni hech kim orqasidan yomon gapirish niyati yo'q, lekin Alloh jazosini bersin. Kim bo'lsa ham, nima bo'lsa ham. Da, jannat ham to'lib toshadi, do'za ham to'lib toshadi. Lekin meni achchig'imni chiqargan narsa shuki, Asal Xoniy dunyolik vaqtida o'sha butun bir erkaklarni, musulmon erkaklarini, umuman mana bu o'zbek jamiyatini nomini bulg'ab, butun erkaklarni shaltog'i bilan hamma yerda publikaga o'ynab, figurasini ko'ti bilan reklama qilib tiqadigan joyiga tiqib bo'ldi obro'y deya. Lekin nima uchun qo'pol qilib aytganda shunchalik rahmlaring kelyapti-yu, bansada o'lib ketayotgan bir bechora, bir kambag'aldi bolalariga, bir kambag'al insonga rahmlaring kelmaydi. Umrlaringga bir marta borib, bir qabristonga, shu qabristonda oldidan o'tsalaring ham bir duo qilib o'tmaysizlar. Lekin qayerdandir bir o'sha bitta internetda zvezda bo'lgan bir fohisha nomi bilan zvezda bo'lgan bir Asal Xoniyni butun bir tarmoqda aylantiryapsizlar. Nima sababdan? Bunchalik zvezda qildilaring. Harom haromligicha ketdi. Bo'ldi. Uni kim o'ldirdi? U nima o'lishga noloyiq inson edimi? Yoki vabshe bir nima deydi? Bera kommentariyamga yig'lab, vaydot, Asal Xoniy ham, Asal Xoniy ketgan bo'lsa, Jahon Xoniy kelyapti. Mana sekin-sekin. Nima bo'lyapti boshqa? Ha, o'zi tam orqamga hujum qildi deyapti. Yana bilmadim endi nimalar bo'ladi. To'g'risi. Da, men gaplarim prosta seriozni qabul qilinglar. Nu xolasalaring ni seriozni qabul qilinglar. Prosta hazil aralash juda ko'p gapiraman, lekin tushunib olinglar. Bizlarga hozir na Asal Xoniyni, na Jahon Xoniyni, bularni umuman hayotining qizig'i yo'q. Hayotimizda boshqa muammolar bor. Realni hayotda yashanglar, realni hayotda. Realni hayot interesni hozir. Qo'ni qo'shnidan xabar olinglar undan ko'ra. Kommentariyamda Asal Xoniy, uni haqorat qilishga haqqing yo'q. Rahmat, sog' bo'linglar.